Bilmadim, kim edi bu? Ada, qizingizmi? Ha, qizim, yaxshimi? Yaxshi. Ada, anaqa raqamingizni zo'rg'a topib telefon qildim. Ko'rishib gaplashsak bo'ladimi? Sizni rosayam sog'inganman. Hozir juda uzun izladim-da raqamingizni. Qara qizim, mani o'zim oilam bor. San buning bilan yashayapsan. Yaxshi o'rgan. Hamma narsani o'zini vaqt soati bor. A, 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 ko'rishib gaplashib yani. Qizim, qara, men hozir ishdaman, o'zim telefon qilaman senga. A, ada? Halo. Eshitaman, ha, gapir. Sizni yaxshi ko'raman. Bo'pti qizim, men ishdaman, o'zim senga keyinroq telefon qilaman.